Sani sotib, sani kontraging to'laymiz, qayin bacham. Давай, hammasini og'darasan hozir. Chuqurroq og'dar. Chuqurroq og'dar. Chuqur. Nima bu? Parik dada. Yungingni holi ko'tarib yuribsanmi? San holi aqling kirmadimi? Mana bu. Yo'q dada, bera olmayman buni. Buni kimdir kiysa yomon ahvolga tushishi mumkin-da. Nima? Buni chiqarib yo'qaman. Qaytib kiyib itayon bo'lasan, tushundingmi? Ha, kiymang faqat dada, iltimos. Men yungingga kiymayman. Yo'qaman buni. Kiymasalar bo'ldi da. Nima kiymang deydi buni? Oddiy yung. Kiyib ko'rsammikan ya? Bila, kiydilarmi deyman-da. Dada! O'g'lim. Dada, men sizga kiymang dedim. Nima kiydingiz buni? Men boshimdagini o'zi chichib yuboraman bilan.